Assalomu alaykum do'stlar. Mana bugun bizga bir mijozimiz Asus notebookni olib keldi. Bunga biz Windows operatsion sistemasini yangilab GTA 5 ni o'rnatib beramiz. Demak, boshladik. Buning uchun birinchi mana fleshkamizni biz tayyorlab tiqib olganmiz. Windows sistemasi bor. Sistema jarayonlarini olamiz. Bosamiz. Bosamiz Windows 10 Pro. yangi YPSga notebooklarda mana endi razdellarni ko'rsatmaydi. Bu driver so'raydi. Uning uchun mana загрузкаga bosamiz. Fleshkada men o'zim tayyorlab tashab qo'yganman. Buni internetdan topib nima qilsani ham bo'ladi. Mana chiqdi, endi buni o'chirib chiqamiz.
Mana chiqdi. Hop, mana o'yinimiz chiqdi. Endi bunga hop o'tamiz. Eni bosdik-da. Enter bosamiz. Offline'ga o'tadi. Bunda bu o'rnatgan getayimizda shu yerda kirganda ham onlayn ham offline o'ynasa bo'ladi. Agar kimga shunaqa xizmatlar kerak bo'ladigan bo'lsa, bemalol murojaat qilaverasizlar. Mana shu chiqqani. Hop, mana klientimizga notebookni qaytarib beribdimiz. O'qib bir tekshirib olasiz. Yoqib. Oldingidan ishlashi yaxshimi? Ko'ngilga yoqdimi? Yo'nishlari ham tezlashdi. Online offline mi? Ha, shu kirganingizda o'zida shu. Kompüter tezleştirdi. Driverlarni ham, sistemalarni ham eng oxirgi obnovleniya versiyalarida bo'sildi-da. Joy ham 37 GB joy qoldilar xolos-da. Xotirani kattalashtirish kerak. U eni bosib eng chekkadagi ko'tarkasi. Endi onlayn ekan. Yondagida unda setovoy ekan. Unisiga o'tsangiz endi offline o'ynaydi. Enter bosing. Enter bosasan. Şu iki marta eni basıp keyin enter bosish kerakmi? Ha, chekkaga o'tasizda. Tanlarkasida. Bo'ldi kelamiz. Yaxshi ekan hammasi. Bo'ldi, klientimizni ishlanishi chiroyli bitkazdi, xudo xolasa xursandlar. Agar kimga shunaqa xizmatlar kerak bo'ladigan bo'lsa, bemalol murojaat qilishingiz mumkin.